uchun men o'yladim, nima qilaman buzib? Odamlarni xavotirga qo'ydim. Bular vodiydagi ikki yirik viloyatning yangi hokimlari. Ular bir kunda mansabga tayinlanganlar va ikkisining ham hokim sifatida qo'l urgan ilk ishlari keng jamoatchilik e'tiboriga tushgan. Biri butun boshli city qurish qarorini bekor qilgan. Ikkinchisi esa aholini qiynab kelayotgan to'siqlarni oldirib tashlagan. Gap Namangan viloyatining yangi hokimi Shavkat Abdurazzoqov va Farg'ona viloyati rahbari sifatida ish boshlagan Xayrullo Bozorov haqida ketmoqda. Ularning ikkisi ham Farg'ona viloyatining sobiq hokimi Shuhrat G'aniyevning shovshuvli tarzda bosh vazir o'rinbosariga aylanishi ortidan hozirgi vazifalariga tayinlangan. Hokimlikka kelishi ortidan ayniqsa Shavkat Abdurazzoqov qizg'in faoliyat boshlab yuborgan. Uning jamoatchilik e'tiboriga tushgan ilk ishlaridan biri bundan ro'parosa 1 yil avval Namangan shahri markazidagi 78 gektar maydonda Saudiya Arabistoni kompaniyasi bilan birgalikda qurilishi e'lon qilingan Namangan City loyihasini bekor qilish bo'lgan. 2019 yil oktyabr oyida chet ellik investor bilan ushbu loyiha bo'yicha muzokaralarda Namangan shahar hokimi sifatida ishtirok etgan Abdurazzoqov faollar qarshisida bu loyihadan alami borligini bildirib, City loyihasi ustiga namoyishkorona qizil chiziq tortgan. Menimcha endi bu yerda boshqa gap kerak yo'q. Aytgan mana proyektini bitta qizil qilib katta chizib qo'yish alami bo'ladi. Tarmoq foydalanuvchilari City loyihasi bekor bo'lgan Guliston mahallasida zum o'tmay obodonlashtirish ishlari boshlanganini xabar qilganlar. O'tgan kunlar davomida Namangan viloyat hokimligi axborot xizmati yangi hokim hududlarga tinimsiz tashriflar uyushtirayotgani, yo'llar, elektr va suv ta'minoti kabi aholini qiynab kelayotgan muammolarni hal etayotgani haqida bir qancha xabarlar bergan. Shuningdek, Shavkat Abdurazzoqov Namanganda ommaviy axborot vositalari bilan tig'iz hamkorlik yo'lga qo'yilishini ta'kidlagan. Viloyat hokimligi axborot xizmati 27 sentyabr kuni hokimning hududlarga tashriflarida 20 yaqin jurnalist va blogerlar hamrohlik qilgani haqida yozgan. Namangan viloyati hokimidan Farg'ona viloyati hokimi lavozimiga o'tgan Xayrullo Bozorov ham faoliyatini aholini qiynab kelgan muammolarni hal etishdan boshlagan. U Farg'ona viloyatining Quva tumaniga Andijonning Asaka tumanidan kirish imkonini beruvchi yo'ldagi blokpostni oldirib tashlagan. Mahalliy nashrlar karantin bahona o'rnatilib, uzoq oylar davomida olib tashlanmagan bu to'siq vodiy aholisiga qiyinchilik tug'dirib kelayotgani borasida bir necha bor xabar bergan edi. Bundan tashqari Xayrullo Bozorov viloyat faollari bilan o'tgan ilk yig'ilishda Farg'onada rahbarlar endilikda ochiqlik asosida ishlashi, aholi bilan yuzma-yuz muloqot qilishi, ijtimoiy tarmoqlar orqali ham murojaatlarni qabul qilishi, aholi esa o'z muammolarini bemalol ayta olishini ma'lum qilgan. Shuningdek, u sobiq hokim Shuhrat G'aniyev davrida muammolarni ko'tarib chiqqan bir qancha blogerlarga nisbatan bosimlar kuzatilgan Farg'onada endilikda matbuot va ijtimoiy tarmoqlardagi xolis, asosli tanqidlar bemalol qabul qilinishini ham ta'kidlagan. Ikki yangi hokimning bunday qizg'in faoliyati ijtimoiy tarmoqdagi muhokamalarda ham o'z aksini topmay qolmagan. Har ikki hokimning amalga oshirayotgan ishlarga nisbatan asosan ijobiy munosabat ko'zga tashlangan. Ammo yangi hokimlarning o'z hududidagi muammolarni bunday faol ocha boshlagani, avvalgi rahbar umuman ishlamagan ekan degan fikrlarni ham yuzaga keltirgan. Hattoki ularning bu zaylda ish boshlashi Shavkat Mirziyoyev 2016 yil sentyabr-dekabr oylarida muvaqqat prezident o'laroq hukumatni xalqqa yaqinlashtirgan, muammolarni ochiq tilga olib, hammani lol qoldirgan davrlarni eslatib yuborishi borasidagi fikrlar ham kuzatilgan. Eng ko'p ko'zga tashlangan fikrlardan biri bu hududlarda bunday muammolar yig'ilib qolmasligi yo'lida hokimlarni tez-tez almashtirib turish zaruriyati borasida bo'lgan. Ammo yangi rahbarlarning bunday ishlari va va'dalariga ko'p ham ishonmaslik aholi ishonchiga kirib olgach, ular keyinchalik avvalgi rahbardek xalqdan uzilib qolishi ehtimoli yuqoriligidan ogohlantirganlar ham topilgan. 30 sentyabr kuni gazeta UZ nashrida e'lon qilingan maqolada ham aynan Farg'ona va Namangan hokimlarining aholi muammosi bilan faol shug'ullanayotgani mahalliy rahbarlar orasida yangi urfmi yoki rahbarlik kursisini endigina egallagan shaxslarning
o'zini ko'rsatishimi degan savol ko'tarilgan. Maqola muallifi odatda yangi rahbarlar yo'l, kommunal xizmatdagi muammolarni bartaraf etish orqali aholi ko'nglidan joy olishga urinishini bildirib, odamlar ko'z o'ngida amalga oshirilayotgan ishlar shunchaki rahbariyatning navbatdagi o'zgarishining odatiy belgilarimi yoki yangi hokimlar boshlagan ishlariga chindan jiddiy kirishdimi degan savol hozircha ochiq ekanini bildirgan.